Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz, yurtdoshlarimiz. Bugungi lokatsiyamiz ko'rib turganlaringizdek aeroport. Aeroportning yanında iki dom bor, bilasizlar. Shu ikki dom birinde satılan ikki xonali kvartiramiz bor. Ortalıkta угловой emas. Bahası ham ajoyib bahada. Joyimizni ko'rsatmasdan burun like, подписка sidan so'rab qolamiz, birgalikda ko'rib chiqamiz. Ketdik. Yurtdoshlar, joyimiz ham yetib keldik. Yine 3 etajga chiqdik. Ko'rib turganlaringizdek kirgandan koridor. Koridorlarimizga fon berilgan полный. Места miz ajoyib, marshrutdan muammo yo'q, yurtdoshlar. 3 avtobusimiz ham yurib turibdi. Har 10 minutdan 3 avtobus o'tadi. Потолок larimiz plastikni. Санузел imizdan boshlayveramiz обзор imizni. Санузел imiz kafel bo'lgan, vannalarimiz ham normal состояние da, unitazimiz ham yaxshi. Bu yoqda кухня, gaz plitamiz, Aristonimiz, мойка larimiz bor. Endi ayrim jihozlari qoladi. Kelgandan keyin o'zi egasi tushuntiradi sizlarga. Aynalarimiz akva, yurtdoshlar. Bu xonamiz zal. Zalimiz обой dan chiqib turibdi, потолок larimiz ham baland. Kombinatsiya etib ishlangan потолок lar. Обой larimiz мощный обой. Плюс 2-3lik verandamiz bor, konditsionerimiz ham bor. Место ajoyib, yurtdoshlar, havodan gap yo'q, havosi ham ajoyib bu yerni. Xohlasangizlar, bu yerni zalga qo'shib bersa ham bo'ladi, перегородка ni olib tashlab. Katta uzun zal bo'ladi. Aytib o'tganimizdek, vajlarni o'zlaringiz kelishasizlar, yurtdoshlar. Vajlari 1-2 vajim qoladi dedi. Qanvajdan ikkitadilar. Bu xonamiz ham обой dan chiqib turibdi, спальня miz. Размер i 560 2,5, yurtdoshlar. Zalniki 560 3. Так, yurtdoshlar, 3 etaj, o'rtaliq. Bahosina keladigan bo'lsa, 295 million so'm, yurtdoshlar. Bemalol telefonlashinglar. Qo'ldan kelgancha tushuntiramiz. Kim ko'chmas mulki joy bo'ladigan bo'lsa, reklama uchun ham nomerlarni qoldiramiz ekranda. Esa sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, baxtli bo'linglar. Bizani kuzatishda davom etinglar. Hammangizga omad.